Amerika Uyg'ur majburiy emgakka aloqador strategiyasini e'lon qildi. Amerika Majburiy Emgak Qonuniy ijroiya xizmat guruhi Davlat bexatarlik ministrligining boshchiligida 17-iyun Xitoy majburiy emgak orqali qazgan, ishlab chiqargan yoki yasagan mahsulotlarning import qilinishini cheklash strategiyasini e'lon qildi. Majburiy emgak Qonuniy ijroiya xizmat guruhi Amerika Davlat bexatarlik ministrligi, Amerika Savdo vakolat ishxonasi va emgak bo'limi, Tashqi ishlar ministrligi, Adliya ministrligi, Moliya va Savdo ministrligi qatorliq o'rinlardan halqagan bir Amerika organi hisoblanadi. Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish Qonuniy Demokratchilar partiyasi va Cumhuriyetchilar partiyasining o'rtaq qo'llashi bilan Avam palatasi va Kengash palatasining tasdiqidan o'tib 2021-yil 12-oyda Prezident Baydenning imzo qo'yishi bilan rasmiy kuchga ega bo'lgan edi. Bu qonunda Davlat bexatarlik ministrligining strategiyalik qaror chiqarish va qonunni yo'lga qo'yishga munosabatli vaqt cheklamasini belgilagan. Xitoy Qatarda tabiiy gazga mablag' solishni muzokara qilmoqda. Amerika va Avstraliya bilan bo'lgan jiddiylikdan keyin Xitoy doiralari yangi energiya manbasini izlashga boshladi. O'rganilishicha, Xitoyning davlatlik neft shirkatlari Qatar bilan dunyodagi eng chong suyuqlantirilgan tabiiy gaz turini kengaytirishga mablag' solish uchun suhbatlashmoqda. O'rganilishicha, Qatar bu oyda Xitoy shirkatlarining vakillari bilan ko'rishib, 30 milliard dollar mablag' solish turidagi hamkorlikni muzokara qilgan. Yevropa Ittifoqi Ukrainaga nomzodlik salohiyati berish taklif loyihasi sundi. Yevropa İttifaqı Komiteti Ukraina, Moldova va Gruziya qatorliq davlatlarning o'tgan oylarda Yevropa İttifoqiga a'zo bo'lish uchun sungan iltimoslari haqida takliflarini e'lon qildi. Yevropa İttifaqı Komitetining raisi Ursula von der Leyen e'lon qilgan qarorga asosan Ukraina va Moldovaga kandidatlik salohiyati berilishi tavsiya qilinadi. Gruziyaga bo'lsa Yevropa qimmat qarashlari suniladi va nomzod bosqichiga yetish uchun ba'zi tadbirlarni qo'llanish talab qilinadi. Xitoyning tunji davlat ishchi aviamatkasi dengizda. Xitoy doiralari o'z davlatida loyihalangan va yasalgan tunji yuqori texnikalik yangi avlod aviamatkani dengizga chiqardi. Davlat taratqullaridagi xabarlarga qaraganda, Fujian nomli aviamatka juma kuni atgan Shanxay atrofidagi paraxod zavodida portdan ayrilgan. Ma'lum bo'lganidek, Xitoyning tunji aviamatkasi Sovet ittifoqida yasalgan. Ikkinchisi Sovet ittifoqining loyihasini asos qilib Xitoyda yasalgan. Alma shirkati telefonni qasddan asıltish bilan ayblandi. Amerikaning Alma elektron va yumshoq detal shirkati Angliyada koni nashrdik telefonlarni qasddan aslatgan deb ayblandi va bu haqda ariz sunildi. Ariznamada bu shirkatdan 25 million xaridorga to'lam to'lash talab qilingan. Yevropada ko'rilib boqmagan yuqori temperatura. Dunyo meteorologiya tashkiloti Shimoliy Afrikadan kelgan ko'rilib boqmagan issiqlik to'lqinning Yevropaga ta'sir ko'rsatishga boshlaganligini e'lon qildi. Fransiya meteorologiya tarmoqlari bu hafta oxirida havo temperaturasining 42 gradusdan yuqori bo'lganligini ogohlantirdi. Dunyo meteorologiya tashkiloti Yevropaning temperaturasining pastillik normal holatdan 10 gradus yuqori bo'lganligini ta'kidlab, bugun bizning ko'rayotganimiz kelgusining bir bishoratidir dedi.